Sudyalik o'ta mas'uliyatli va sharafli kasb ekanini xalqimiz yaxshi tushunadi. Azaldan el yurtimiz o'rtasida insofli, diyonatli qozilarga, adolatli himoya qiluvchilarga hurmat va e'tibor yuqori bo'lgan. Aziz do'stlar, mavjud vaziyatni ijobiy tomonga o'zgartirish uchun yuqorida bildirilgan takliflar bilan birga quyidagi ishlarni amalga oshirish kerak deb hisoblayman. Birinchi navbatda sud tizimida faoliyat ko'rsatayotgan barcha rahbar va mas'ul xodimlarga o'z ishiga bo'lgan munosabatini tubdan o'zgartirish, shaxsiy mas'uliyatini keskin oshirish, xalqimizning sud tizimiga bo'lgan ishonchini qat'iy mustahkamlash, sudning tom ma'noda adolat qo'rg'oniga aylantirishimiz zarur. Ikkinchidan, jinoyat ishlarini qo'shimcha tergovga qaytarish institutini bekor qilish to'g'risidagi qarorni izchil bajarish, tergov organlari ishlarini har tomonlama xolis va puxta tergov qilishi, sudlar esa mas'uliyatini o'z zimmasiga olib uzil-kesil ayblov yoki oqlov hukmini chiqarish shart. Yo ayblov yo oqlov.